4 avgust 2026 Arnasoy narsalarni yig'ishtirdik, shamol bo'lib ketdi. Rezultat xudo xolasa yomon emas. Nasibaga yarasha. Ha, sheru olib chiqing endi. Sadoklarni. Barakasini bersin. Bir yarim kun, 1,5 kun ham to'liq emas. Trafiklar bo'ldi, katta-katta. Katta ekan lekin. Katta-katta. Mana. Bu katta ekan. Mana bunisi katta, mana mana bu katta. Ikkita kattalar yonma yon olishdi. Ikkinchi sadok deydi-yu. Olib chiqing ikkinchisini. Boy ertalab chalajon suzyotdi u. O'libdi-da o'zi. Ertalab tushgan ana shu. Voy voy. Mana ikkinchi sadokimiz. Rezultat bomba bo'ldi. Hammasi yiri-yirilar bo'ldi. Bu yoqda ham monsterlar, bu yoqda ham monsterlar. Bundoq qo'yamiz. Kichkina bo'lmaydi, hammasi kattalar bo'ldi. Ovi tugatdi. Nima deysan? Aytamiz. Hammaga omad. Hammaga omad. Ov tugatdi, mazza qildik. Qaytamiz endi. Mana bu yoqda o'tkalarni ham joylab qo'yamiz.